harbiy kuchlar orasida bizni maxsus kuchlarchalik ajablantiradigan guruhlar bo'lmasa kerak ko'p millatlar doimiy harbiy kuchlardan tashqari o'zining maxsus kuchlariga ham ega bunday guruhlar juda qattiq tayyorlov va talablar orqali barpo bo'lgan bunday guruhlarning ba'zilari ommaviy axborot vositalarida yoritilgan ba'zilari haqida esa faqat quruq gaplar bor hozir biz hammaga ma'lum maxsus kuchlarning top beshtaligi haqida gaplashamiz beshinchi o'rin kanadaning jtf ikki guruhi kontrterrorizmga asoslangan bu guruh asosan xavfsizlikni ta'minlaydi ular juda ko'p operatsiyalarda qatnashgan masalan iroqda tutqunlarni qutqarish va bosniyada serbiya snayperlarini yo'q qilish kabidir ular hatto afg'onistondagi urushda ham qatnashgan lekin bu o'ta sirliligi jihatdan kanadaning bosh vaziri ham bilmagan to'rtinchi o'rin alfa maxsus guruhi rossiya maxsus kuchlari orasida alfa guruhi ajralib turadi bu guruh yetmishinchi yillar o'rtasida tashkil topgan asosan bu guruh asirlarni qutqarish bilan shug'ullanadi ikki ming ikkinchi yil moskva teatriga hujum va ikki ming to'rtinchi yil beslan maktabiga hujum chog'ida alfa guruhi yuzlab odamlarni qutqargan uchinchi o'rin isroilning shaitit o'n uch guruhi Qrux, guruh bir ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yilda isroil suv qo'shinlari tomonidan tashkil topgan va hozirgacha isroilning asosiy operatsiyalari asirlarni qutqarish kontr josizlik bilan shug'ullanadi guruh a'zosi bo'lish uchun yigirma oylik og'ir psixologik va jismoniy tayyorgarlikdan o'tish kerak shundagina nomzod maxsus tayyorgarlik ya'ni parashutdan sakrash suv osti mashqlari va issiqda yoki sovuqdagi mashg'ulotlarga ruxsat oladi ularning maqtovga sazovor ishlaridan biri 1972 yil myunxan olimpiadasidagi asirlarni qutqarish bo'lgan ikkinchi o'rin dengiz mushuklari aqsh 1962 yilda tashkil topgan bu guruhning eng ajoyib ishi 2011-yilda Al-Qoida guruh alqayda guruhi rahbari benladenni yo'q qilish bo'lgan bu guruh a'zolarining aqlan va vajismonan yetukligi dengiz mushkullarini baland o'rinda tutadi tayyorgarlik bir yilni o'z ichiga oladi ko'p nomzodlar ilk tayyorlovdan ham olmaydi ruxsatnoma olganlar esa umumiy tayyorlovga kiradi agar bundan ham o'tishsa shundagina maxsus guruhning maxsus tayyorgarliklariga sazovor bo'ladilar birinchi o'rin sas guruhi britaniya guruhga kirish tayyorlovlari juda qattiq qirq milga to'liq aslihalar bilan yigirma soatda yugurish suzish va changalzorda istoparlik yashash uchun kurash qobiliyatlarini shakllantirish va eng og'iri o'ttiz olti soatlik so'roq va qiynoqlar nomzodlarning irodasini sinovdan o'tkazadi agar videomiz yoqqan bo'lsa layk like bosishni unutmang